O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov Zo'r TV orqali qayta efirga chiqishni boshlagan Sevgi istirobi seriali haqida munosabat bildirdi. Bir ikkita mansabdor shaxslarimiz bor. Ularga bosh vazirning gapi ham bir tiyin. Xohlagan ishini qiladi. Kim to'g'risida gapirayotganimizni hammangiz tushunib turibsiz. Zapret bo'lgan bema'ni turk serialini yana efirga uzatishibdi. Bugun ob oldirib tashlanglar. Nima bu? Hukumatning gapi bir tiyin, bosh vazirning gapi kopeyka bo'lsa mayli. Lekin odamlarning fikricha, odamlar qanchalik norozi bo'ldi bu serial bo'yicha. Shuni o'ylamadinglarmi? Dedi O'zbekiston bosh vaziri. Ma'lumot o'rnida 2017 yil oxirlarida O'zbekistondagi Zo'r telekanalida namoyishi boshlangan Sevgi istirobi turk seriali 2018 yilning fevral oyi o'rtalariga kelib efirdan olib tashlangan edi. 2018 yilning 14 fevral kuni hukumat raisi xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va oila institutini mustahkamlash sohasidagi faoliyatni tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmonining ijrosiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida ushbu serialni tanqid qilib, xususiy telekanallarda efirga uzatilayotgan seriallarning mazmun mohiyatiga e'tibor qaratish bo'yicha mutasaddilarga zarur ko'rsatmalar berib, Zo'r telekanalida namoyish etilayotgan Sevgi istirobi serialini tanqid qilgan edi. Hukumat raisining tanqididan so'ng 2018 yilning 17 fevraliga kelib, serial efir dasturidan olib tashlangandi. Bir necha kundan buyon mazkur telekanal ekranlariga Sevgi istirobi seriali qaytayotgani ovoza qilinayotgan edi.